Assalamu alaykum YouTube kanalını görücüler. Hammaga xayrli kun. Kitayski roza gullarimiz mana o'tganda men ikkita tuvakni mana ochib qo'ygan edim. Uje ancha shoxlari uzun bo'lib o'sib qoldi. Buni hozirdan mana чтобы dumaloq bo'lib, chiroyli bo'lib, yonlarini shaqatib, chiroyli bo'lib o'sish uchun mana shunaqa paytida buni tegidan mana tegidagi eski barglarini ikkitasini bundoq avaramiz. Mana shu tegidagilarga чтобы kuchi ketmaslik kerak. Tegidagi barglarni mana olib avaramiz dag'in. Shoxlab yaxshi shaqatib dumaloq bo'lib o'sishiga mana tepasidan mana shundag'ini sindirib yuboramiz. Mana. Buni tiqib qo'ysanglar ham ko'karib ketaveradi yana. Mana buni ham mana ikkalasini shetidan sindirib yuboramiz mana. Mana yanlaridan mana bokovoy atib, shoxlab dumaloq bo'lib, chiroyli bo'lib chiqib ketadi. Mana bittasini ham sindirib yuboraman mana, maytadan sindirib yuboraman buni mana. Mana sindirib avardim. Mana har biridan bo'g'imidan shoxlab shaqatib ketadi. Shuning uchun mana shunaqa paytida sindirib yuborgan yaxshi. Agar yo'q buni sal o'stirib, ko'chat qilib olaman desanglar, yana sal-pal o'stirib, ko'chat qilsanglar bo'ladi. Dumaloq bo'lib, shoxlab yaxshi o'sishiga mana shunaqa qilsanglar zo'r bo'ladi. Hammaga xayrli kun. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.